Davlat rahbari shuningdek, odamning immunitet tanqisligi virusi keltirib chiqaradigan kasallikka qarshi kurashish tizimini yanada kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga ham imzo chekdi. Hujjat bilan aholi orasida infeksiya tarqalishiga qarshi kurashish samaradorligini oshirishga doir 2023-2027 yillarga mo'ljallangan kompleks chora-tadbirlar dasturi tasdiqlandi. Odamning immunitet tanqisligi virusi keltirib chiqaradigan kasallik insoniyatning eng dolzarb muammolaridan biriga aylangan. Bu xastalik hozirda butun dunyoda millionlab insonlarning umriga zomin bo'lmoqda. Ko'plab oilalarning tinchligini buzyapti va shu bilan birgalikda dunyodagi davlatlar iqtisodiga katta zarar yetkazmoqda. O'zbekistonda ham 2023 yil boshida OIF infeksiyasini yuqtirgan shaxslar soni 45296 nafarni tashkil etgan. Tahlillarga ko'ra mamlakatimizda 2018 2022 yillarda OIF infeksiyasiga qarshi kurashish dasturlari doirasida davlat byudjetidan 107 milliard so'm va 27.7 million dollar OIDSga, bezgakka va sil kasalligiga qarshi kurashish global jamg'armasi tomonidan esa 16 million dollar yo'naltirilgan. Buning natijasida 13 million aholini tekshiruvlar bilan qamrab olish, OIF aniqlangan shaxslarni tashxis qo'yilishi bilanoq to'liq retrovirusga qarshi terapiya o'tkazish, 22633 nafar shaxsni sindromli davolash bilan qamrab olish va boshqa profilaktika tadbirlarini o'tkazish imkoniyati yaratildi. Davlatimiz rahbarining 2022 yil 18 mart kuni sog'liqni saqlash sohasi vakillari bilan tibbiyotdagi islohotlar inson qadri uchun mavzusidagi ochiq muloqoti chog'ida bu borada vazifalar belgilangan edi. Ularning ijrosini ta'minlash maqsadida prezidentimiz tomonidan imzolangan odamning immunitet tanqisligi virusi keltirib chiqaradigan kasallikka qarshi kurashish tizimini yanada kuchaytirish chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorda kasallikni profilaktika qilish, unga tashxis qo'yish va davolash sifatini yanada oshirish bo'yicha keng qamrovli chora-tadbirlar ko'zda tutilgan. Qarorga muvofiq, aholi orasida OIF infeksiyasi tarqalishiga qarshi kurashish samaradorligini oshirishga doir 2023-2027 yillarga mo'ljallangan kompleks chora-tadbirlar dasturi tasdiqlandi. Chora-tadbirlar dasturida Birlashgan Millatlar Tashkilotining Bosh Assambleyasi tomonidan 2030 yilga borib OIF epidemiyasiga barham berish uchun 95 strategiyasi olg'a surilgan bo'lib, uning doirasida OIF infeksiyali shaxslarni 95% o'z maqomini bilishlari, 95% maxsus davolash kurslar bilan qamrab olinishlari hamda 95%ni qonida virus yuklamasi aniqlanmaydigan darajasiga tushishiga erishish maqsadi belgilangan. O'zbekistonda hozirda OIF infeksiyali shaxslarning 85% o'z maqomini biladi. Retrovirusga qarshi maxsus terapiya bilan davolash qamrovi 79%ni tashkil qiladi. Virus yuklamasining pasayishi 74% tashkil etadi. Dasturni amalga oshirish uchun 2023-2027 yillarda jami 120 milliard so'm va 54 million dollar yo'naltiriladi. Shundan davlat byudjetidan 110 milliard so'm va 28 million dollar ajratiladi. Shuningdek, OIDSga, bezgakka va sil kasalligiga qarshi kurashish global jamg'armasi mablag'lari hisobidan 18 million dollar, Osiyo taraqqiyot banki va Osiyo infratuzilmaviy investitsiya bankining qarz mablag'lari hisobidan 7,5 million dollar, xalqaro tashkilotlardan 9,5 milliard so'm grant mablag'lari jalb etiladi. Dastur doirasida OIF infeksiyasini erta aniqlash, tashxislash va davolash sifatini oshirish maqsadida har yili kamida 3 million aholi tekshiruvlar bilan qamrab olinadi va buning uchun 11.4 million dona diagnostik test tizimlari xarid qilinadi. OIDSga qarshi kurashish markazlari 587 mingta diagnostik vositalar bilan ta'minlanadi. 50 ming nafar aholini maxsus davolash kurslar bilan qamrab olish uchun 22 turdagi retrovirusga qarshi dori vositalari xarid qilinadi. OIF infeksiyali onalardan tug'ilgan 2000 nafardan ortiq 6 oygacha bo'lgan bolalar quruq sut aralashmasi bilan ta'minlanadi. OIF infeksiyali onadan tug'ilgan bolalar ko'krak suti bilan oziqlanishi mumkin emas. Sababi OIF infeksiyasini bolaga yuqtirish ehtimoli yuqori. Shu sababli ulardan tug'ilgan bolalar 6 oylikgacha muddat davomida quruq sut aralashmasi bilan oziqlanadi va undan keyin qozon ovqatga o'tishi mumkin. Shuning uchun ham
devlet tomonidan o'sha 6 oylikgacha bo'lgan bolalarni quruq sut aralashmasi bilan bepul ta'minlash ko'zda tutilgan. Dasturda belgilangan vazifalardan kelib chiqib, sog'liqni saqlash organlari tomonidan nodavlat notijorat tashkilotlari bilan hamkorlikda OIF infeksiyasi yuqishi ehtimoli yuqori guruhlar orasida profilaktik tadbirlar olib boriladi. Aholi orasida keng targ'ibot tushuntirish ishlari tashkil etiladi. 2023 yil 1-iyunga qadar Toshkent shahri va Sirdaryo viloyatida, 2023 yil yakuniga qadar boshqa hududlarda FHDYO organlari va tibbiyot muassasalari o'rtasida nikohlanuvchi shaxslarni OIF infeksiyasi bo'yicha majburiy tibbiy ko'rikdan o'tkazish bo'yicha elektron ma'lumot almashinuv tizimi joriy etiladi. 2023 yil yakuniga qadar OIF infeksiyasi aniqlangan holatlar monitoringini ta'minlash real vaqt rejimida dori va diagnostik vositalarning harakatlanishini kuzatib borish imkonini beruvchi elektron axborot tizimi yaratiladi. Respublika OIF'ga qarshi kurash markazi laboratoriyasi xalqaro akkreditatsiyadan o'tkaziladi va o'tkazilgan tekshiruv natijalarini xalqaro tan olinishi ta'minlanadi. Qaror bilan onlayn tarzda ishlovchi elektron tizim yaratilmoqda. OIF infeksiyasi bilan kasallanganlar va OIF infeksiyasiga tibbiy tekshiruvdan o'tuvchi aholimizni ma'lumotlari elektron tarzda ro'yxatga olinadi va ularni turli tashkilot yoki boshqa muassasalarga sarson bo'lib murojaat etishlari kamayadi va ushbu elektron tizimimiz misol uchun Ichki ishlar vazirligi, Adliya vazirligi, Pensiya jamg'armasi bilan integratsiya qilinadi. Shu bilan birga hududiy OIF'ga qarshi kurash markazlari va ularning tumanlar aro laboratoriyalarining moddiy texnik bazasi rivojlantiriladi. O'zbekiston Respublikasida hozirgi kunda jami 78 ta OIF diagnostika laboratoriyalari faoliyat olib boradi. Bulardan 15 tasi viloyat OIF'ga qarshi kurash laboratoriyalari hamda 63 tasi tumanlar aro OIF diagnostika laboratoriyalari. Prezident qarori asosida mavjud laboratoriyalarni rekonstruksiya ishlarini olib borish hamda 20 ta tumanlararo laboratoriyalarni ta'mirlash ko'zda tutilgan. Bundan tashqari moddiy texnika bazasini rivojlantirish maqsadida 21 turdagi laboratoriya uskunalari, jumladan IFA, immunoblot, PCR uskunalari hamda bakteriologik biokimik laboratoriya asbob uskunalari bilan ta'minlash ko'zda tutilgan. Shuningdek, antiretrovirus preparatlarini qabul qiluvchi bemorlarda shu dorilarning nojo'ya ta'sirlarini erta aniqlash va ularni o'z vaqtida davolash yoki profilaktikasini o'tkazish maqsadida barcha respublikamizdagi barcha OIF'ga qarshi kurash markazi poliklinika bo'limlariga 3 turdagi tekshiruv apparatlari, bu suyakning zichligini aniqlovchi densitometr, EKG apparati hamda UTT apparatini sotib olish ham ko'zda tutilgan. Bundan tashqari mutaxassislarning kasbiy salohiyati oshiriladi. Shu jumladan kamida 50 nafar tibbiyot xodimi xorijga malaka oshirishga yuboriladi. OIF infeksiyasi bo'yicha fundamental, amaliy va innovatsion tadqiqotlar amalga oshiriladi. Bir so'z bilan aytganda, qarorda belgilangan chora-tadbirlar orqali aholi orasida OIF infeksiyasini aniqlash bo'yicha tekshiruvlar qamrovi oshiriladi. Bemorlarga sifatli tibbiy va ruhiy ijtimoiy yordam ko'rsatiladi. Ularni zarur dori vositalari bilan to'liq ta'minlash hamda ijtimoiy himoyasini kuchaytirish doimiy e'tiborda bo'ladi.